Ama assalomu alaykum, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Ushbu video roligimiz ko'pchilikka foydasi tegadi, shuning uchun sizlardan iltimos, bittadan hozir shuni like bosib, podelitsa qo'yinglar. Green card masalasida. Bor yo'g'i 7 kun vaqt qoldi. 7 noyabrda green card tugaydi. Demak, green card masalasida to'ldirish onlayn ham bemalol kelmasdan ofisga to'ldirishlar mumkin. Uning uchun prosta borib rasm tushib kelishingiz kerak. Professional rasm bu muhim juda ham. Chunki bu yil faqat rasmga ko'proq urg'u berishyapti green cardda. O'tgan yili karantin bo'lgan uchun bu yilga yana 2 martta odam ko'paytirildi. Demak, yutadigan odam avval 50 ming ta odamga berardi, bu yil uje ko'proq odamga. Shu bilan bir qatorda mana akamiz ham kelganlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'z tanishtiring. Men Jalil Kasimov Jonobek Rembayevman. Qoraqalpog'iston Respublikasi Turkli shahridanman. Hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasi Sankt-Peterburg shahrida ishlayapman. Mana green card to'ldirishga keldingiz-da, aka? Green card to'ldirishga keldim. Xizmatlarga vobshe gap yo'q. Super xizmatlar, hammasi gap yo'q. To'ldirib olasizlar. Bular o'ylashi mumkin-da, hozir misol siz gapirtiryapti deb. Lekin qayerga esa ayting aka, mana masalan. Yo'q, maqsad nima? Maqsad mendagi maqsad shu to'ldirish, omadimni sinab ko'rish. Bu green card to'ldirib Amerikaga borib ishlash degan hammaning orzusi, hammaning niyatida bor narsa. Bu 1000 rubl qayerda qolmaydi? To'g'risida? Da, 1000 rubl qayerga yo'q. Qayerlarga yo'q qilasam? Chunki men 1000 rubl uje skidka berdim, avval 1200 edi, hozir mana uje o'z vaqt qolgani uchun avval onlayn edi 1000 rubl, hozir offline ham kelib bemalol 1000 rublga to'ldirib ketaverasiz. Bu yerda hozirgi xizmatlar rasm taraflama, vobshe kachestva, chotki xizmatlar vobshe chotki. Bu sizga rahmat. Agar sizni omadingiz bersin. Maqsad qana Amerikaga ketib ko'rishmi o'sha hayotda ham? Xudo xolasa Amerikaga borib kinolardagi gaplar. Ha, shu bo'ldi. Tasavvur qilish qiyin. Hozir men gapirib ayta olmayman, tushuntirib bera olmayman. To'g'risi niyatlar vobshe katta. Bor bir ko'rib kelish. Nima uchun? Hozir oilaviy bo'lib, oilaviy to'ldiramiz. Xudo xolasa o'tadi deb men ishonaman. Nimaga? Hozir men xizmatlarni ko'rib turibman, ko'zim bilan kelib, mana shu yerga kelib ko'rib turibman. Yana bir marta rahmat aytaman, bo'ldi, boshqa hech narsa gapira olmayman. Siz esa omadingiz bersin. Akaga o'xshab juda ham ko'p insonlar kelib, o'zlarini shu green card omadlarini sinab ko'rishdi. Do'stlar, telefonga murojaat qilishingiz mumkin. Telefon yana ko'p narsani sizlarga tushuntirishadi. Hozir esa videoni ko'ringlar, qanchalik ko'p odam ofisimizga kelib, green carddan o'tib ketgan. Takto hammaga omad, bor yo'g'i 7 kun vaqtingiz qoldi, shoshilinglar, tim bo'lsa skidka ekanmi? Yazın bolsanız. Assalamu alaikum. Mana bugün Rustam Akhmonov Grigatalar kelib ofislarda. Xizmat ko'rsatishlar yoqdimi sizga? Yaxshi. Hammasi yaxshi, chotki mana qog'ozlaricha chiqarib. Tez va sifatli, xudo xolasa hammaga omad. Mana dokument qog'ozlari bilan hamma narsasi ishonchli. Javobi 6-mayda chiqargan. Endi javoblarni kutamiz. Xudo xolasa bu yoqnasi green card to'ldirib, o'zaro omadlaringizni ko'rishlaringizni tilayman. Abdurahman 1995 yilman. Green card'ni Rustam Rahmonov Telegram kanalidan ko'rib keldim. Chiroyli qilib mana anketa to'ldirib berishdilar, rasmga tushirib. Sizlarga bu narsani tavsiya qilaman va narxi ham chotki. Omadingizdan kelsa, kelinglar, yutinglar.